Bobish yetil, nima gap, tuzimsan? Yaxshiman. Yaxshimisan, yaxshida. Sen bobishsan, man esa boyman, bilasanmi? Yo'qolma. Ё-моё, да. Xo'p, nima telefon bo'lyapti, ё-моё. Kim bu ekan endi? Ha, Mer ekan. Alo, assalomu alaykum, Mer. Ha, yaxshimisan, tuzimsan? Ha, yaxshiman. Nimaga telefon qildingiz? Sen bola polizlaringni qilmaysanmi? Qilaman. Faqat matiga yo'q-da. Ha, mayli, oldimga kelish bor. Xo'p. Ё-моё, yana o'z har doim ish yo'bat. Nima yo'bat? Hamma nimalar deyotganimni o'zim tushunmayapman. Ё-моё, hamma eshikni ochamiz, yo'q, qulflab qo'yamiz de, Merni oldiga yuguramiz. Ha. Ana Mer uyda o'tiribdi. Jo'xa ham uyda bo'lsa kerak. Xo'p, mana bu eshikni kirsam bo'ladimi, Mer? Ha, kir. Короче, так, o'ng tomondagi sandiqni ichida nimasi, topor bor. Toporni o'rnida menga 15 ta daraxt chopdi. Ha, mayli, 15 ta daraxt bo'lsa, 15 ta daraxtda sherdami? Ha, sherda. Ha, mana ekan, mana bo'ldi, oldim. Xo'p, bo'ldi, oldim. Endi 15 ta daraxt chopib kelaman. Xo'p, bor, tezroq chopib kel. Xo'p, mayli. Yo'q, sizlar bilan tashmabman-u. Barcha-barchaga salom obunachilar. Sizlar bilan man Stan. Man yangigina videoroligimga xush kelibsizlar bolalar. Mana bu ustimdagi kiyimcham chiki-chiki baba bo'lib yarashibdimi bolalar? Aytib qo'yinglar bir. Yarashgan bo'lsa like, comment, jo'xa, nimacha jo'xaladim, bo'pti. Like, commentlarni bomba qilib tashlaring degan umiddaman. Xo'p, endi esa biza tezroq daraxt chopib olib berishimiz kerak Merga. Короче, tushunganmisizlaring? Qora daraxt olib boramiz bizga, chunki farqi yo'q. 15 ta qora daraxt. Yes, xo'p, mana bo'ldi. Endi bir tomonidan olamiz. Xo'p, bizada 7 ta bo'ldi. Endi mana bu yerdan 4 tani olsak, bu va bu 12 ta va tepalar degani ham olib qo'ysak hech nima qilmaydi. 14 ta bo'ldi. Bitta dona yetmay qoldi. Mana как раз bitta dona qolibdi do'stlar. Endi esa ketamiz va Merga olib borib beramiz. Bolalar, sizlardan bitta narsa so'ramoqchi edim. Kanalimni pastda turgan oppoq obuna degan joyda bosib qo'ysalaring, chotki bo'lardi do'stlar. Mana bunaqa tekstura pakradan o'ynaymi do'stlar? O'ynang desalaring, Mer. Ha, nima deysan? Короче, okki bo'ldi mana. Ha, buncha tez olib keldik. Olib keldim-da, yaqinroqdan oldim. Ay, yo'q, basharingga yo'q, bo'pti. Mayli. Basharingga yo'g'im dedim. Mer, what the fuck? Merda bitta uy qurildi ko'rganmisizlaring? O'tgan videoda yo'q edi. Aha, yo'q edi. Endi eshikni ochamiz kalitcha bilan. Keyinchisi mazza qilib kompyuter o'ynab o'tiramiz. Hozir bu ikkalasini yo bittasini qo'yib qo'yaman. Endi ochib olay, to'xtanglar, men ochamiz-da. Mazza qilib kompyuter o'ynaymiz. Da. Yo'qmi, eshik taqilyaptimi, nima? Yo'qmi, ha, jitil nima deysan? Yur, ortimdan bir narsa topib oldim uyimdan. Nima topib olasan? Muncha kulasan, ey. Yur, xursandman-da, yur. Yo'qmi, muncha bunaqa bu. Ha, jitil nima? Yo'qmi, nima bu? Qonli, sanda hozir men senga kirgan bilan topor olib beraman. Ochishga urinib ko'r, xo'pmi? Xo'p, tezroq borib kelsang, borib kel, bor, yo'qol, bor. Xo'p. Yo'qmi, bu nima bu do'stlar? Ha, ketdi yo'q. Xo'p, mana bu nima ekan, a? Yo'qmi, yo'q. Hozir jitil kelishini kutib, ana jitil ham o'zi ham kelyapti. Jitil, bu yoqqa tezroq olib keldingmi? Ha, olib keldim mana. Topor va olmasdan kirga hozir kelaman men. Xo'p, bu yerda nima qilyapti? Yo'qmi, yo'q, mayli. Mana bu olmaslik ekan, qaranglar do'stlar. Xo'p, endi buni qanday ochsak ekan? Qanday ochamiz? Bu nima yozilgan? Parol 12 12 nima? Yo'qmi, hamma do'stlar nimadir g'alati. Va men buni topoldim. Hamma turorsin. Hozir buni ochishga urinib ko'ramiz. Xo'p, parol necha ekan? Parol 78 0 necha? Yo'qmi, yo'q. 69 ochilmayapti. 70 75 ochilmayapti. Yo'qmi, yo'q. Men o'ylagan narsa bo'lmasin faqat. Ha, mana bu 12 12. Kirib ko'rsakmikan? 12 12. Yo'qmi, yo'q. O. Nima? Shuncha olmos? What the fuck? Shuncha olmos, a? 2 stuk, 3 stuk, 4 stuk, yo'qmi, 5 stuk, 6 stuk, yo'qmi, yo'q. 6 stuk. Olmos, yo, what the fuck? Hozir житель ni kutish kerak. Житель qayerda ekan, ё-моё? Ё-моё, ko'rib tursam bu sirari 6 стак olmos. Житель eshitib qolmasin, qani o'zi? Esa mana bu burchakchada o'tirib житель ni kutib o'tiramiz, топор ni qo'lga olib. Ha. Ё-моё, qachon bu житель ham keladi, kutaverib. Keldingmi, житель, житель? Ha, keldim. Nima bo'ldi? 6 стак, yo'q, hazil. 5 стак olmos chiqdi. A, yaxshi, unda menga ber. Rahmat senga, rahmat. Ochganing uchun qanday ochding o'zi? Hozir aytaman, to'xta. Mana bu nima desam ekan? Mana bu daftarda yozilgan ekan. A, bu daftarni qayerdan topding? Mana bu to'g'ridagi uyni orqasida turgan ekan. Bo'pti emas, men uyga ketdim. Ha, mayli. Ё-моё, do'stlar, bir стак olmosini uxlatdik житель ni. Endi man bu qishloqda turmayman, bu qishloqdan surib yuboraman boshqa qishloqga. Shunchaki chizish kerak-da, do'stlar. Ha, tushunganmisizlar? Asta surishim kerak. Ha. To'xtanglar. Hozir bizaga mana bu kompyuterni olamiz. Mana bu кирка bilan biz, to'xtanglar. Bu endi esa топор bilan mana bu stollarni, keyin mana bu stol va bu qishloqdan ketaman. Bu qishloqqa qaytib kelmayman. Ha. Va mana bu, va mana bu, va mana bu televizorni, keyin esa mana buni olsak bo'ldi va bu qishloqdan ketaman, qaytib kelmayman. Hozir merga aytish kerak, to'xtanglar. Hozir mana bu nima deydi, jomadonni ichiga hamma narsalarimni taxlab olaman. Bitta-bitta mana shunday, mana shunday, mana shunday, mana shunday va mana bularni, keyin esa pulimni va mana shuni va biza kalit olib o'rniga buni qo'yamiz va to'ldi. Endi esa borib merga aytmasam bo'lmaydi va mana yopamiz eshikni. Merni oldiga qarab yuguramiz. Ha. Xo'p, ё-моё. Mer desam, to'xtanglar. Birinchi mana житель ga aytaylik. Житель, житель. Ha, nima deysan? Короче, men bu qishloqdan ketyapman. A, nimaga? Manga tushuntir. O'zi shunchaki qishloqda yashash jonga tegdi. Ha, emasa yaxshi bor. Ё-моё, ha, mayli, mencha bunaqa asta gapiradi, bilmadim. Mer, Ha, nima deysan? Короче, man bu qishloqdan ketyapman. Mana uyni kaliti. Ha, nimaga, yaxshi turuvding-u? O'zi shunchaki bu qishloqdan zerikdim. Ha, mayli, bo'pti, sog' bo'ling. Ha, mayli, bo'pti. Ё-моё. Xayr. Ё-моё, bo'pti. Xo'p, ё-моё, ko'rib turganlaring, do'stlar, endi bu qishloqdan asta chizib yuboramiz, chizib yubormasak bo'lmaydi. Ё-моё, mana bu cho'qani uyi, xo'p, mayli, qochamiz. Let's go! Bo'ldi, video tugadi. Nima ekan? Chiqib ketishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yinglar. Shu videoni ikkinchi qismini so'raganlar bo'lsa, masalan, 200 like shunday qo'yib yuboraman YouTube'ga. Bo'ldi, do'stlar. Ha. Bo'ldi. Nima? Hali ham ko'rib o'tiribsizlarmi? Ko'rib nima qilasizlar? Bo'ldi, chiqib ketaveringlar, like bosib. Bo'pti, давай, sog' bo'linglar.